qadimiy Tabriz shahriga ham yetib keldik mana. Bugun juma, ayyominglar muborak bo'lsin. Bugun O'zbekistonda yomg'ir chaqirish duosi qilinarkan, jumalardan keyin yomg'ir ko'payishini, yomg'ir kelishini sabablaridan bittasi istig'for. Zikr. Allohga eslashlik. Zikr qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Sabablarni ham qilish kerak insonlar. Yomg'ir kelmayotgan sabablari ham bor. Odamlar o'ta bo'lib ketgan-u, hozir kredit bilan. O'zbekistonda hamma odam kredit bilan yashaydigan bo'lib qoldi. Minib yurgan velosipedi, mopediga davr kredit olib qoldi. Kredit tegishtiringlar. Alloh yo'li choshmanglar. Alloh bilan urisha olmaysizlar. Kredit o'ta yomon narsa. Qiyomat yaqin zora iroringlar kredit.